10 yillik tajribaga ega insonlarga nimani siz o'rgatmoqchisiz? Bu yerda asosan CEO bo'lishadi. Uchumli sentr rahbarlari, ya'ni Chief Executive Officer deyiladi ingliz tilida. Bular o'quv markazida sohasida operatsiyonkadan charchagan bo'lishadi asosan va operatsiyonkadan chiqmoqchi, faqat qanaqa chiqishni bilishmaydi. O'shani ketma-ket instrumentlar beramiz. Operatsiyonkadan chiqib o'zlarining passiv daromadini olishadi. Operatsiyonkadan chiqish deganda nimani nazarda tutyapsiz? Operatsiyonkadan chiqqanda asosan 5 ta bo'limi eng asosiy rol o'ynaydi. Moliyasi qanaqa, misol uchun ketma-ketligi yaxshi moliyachi birinchi olinganmi? Ishonchli moliyachi. U ketma-ketligi yetaklik soft skill, hard skilllar to'g'ri olinganmi? Misol uchun biza moliyachi olmoqchi bo'ladigan bo'lsa, cash flow, profit loss balanslarni yaxshi bilish kerak va ROI'ni chiqazib bera olish kerak. ROI'ni eng asosiysi menga chiqazib berishadi va o'shandan keyin biz SSP degan instrumentimiz bor. 1 oylik, 6 oylik, 5 yillik instrumentlar, ya'ni uchumli sentrimiz qancha oldindan nimaga tayinlanyapti, o'shanga yarasha biz komandani tuzamiz va investitsiya tortamiz biz.